ya'ni erkakni o'zini vazifasi bor, ayolni o'zini vazifasi bor, lekin hozirgi kunda ayollarimiz erkak kishini ham hamma yuklarini, ya'ni vazifalarini o'zini zimmasiga olyapti. Pul topyapti erkak bilan teng-teng, oila ro'zg'or ishlarini bajaryapti, ham farzand tarbiyasi o'zi uchun bularni hammasini bittada olgandan keyin xolismi yo'qmi, уже energiyasi sekin-sekin tugashni boshlaydi-da. Teng-teng ko'rilgandan keyin по-любому erkak kishi уже unga boshqacha nazar bilan qaraydi va mehr e'tiborni boshqa joydan qidiradi. Ayol kishi og'ir mehnat qilish uchun, hamma vazifalarni qilib bo'lib, yana ketidan gap eshitish uchun yaratilmagan. Ayol kishi sevilish uchun, mehr olib, mehr berish uchun, baxtli hayotda yashash uchun yaratilgan. Agar ayol kishi hamma vazifalarni o'zini zimmasiga olmasdan erkagiga ham bu ishlarni qilishga imkoniyat bersa, erkak ham o'zini pozitsiyasida qoladi.